Salom do'stlar, Odilim YouTube kanali obunachilari, sizlar bilan 7 chinor mahallasida birgalikda kuzatamiz. Mahallasini kuzatamiz. Bo'lt ko'rishamiz. Qo'ldan kelgancha hozir stabilizatorimiz yo'q. Imkon qadar qo'lda titratmasdan olishga harakat qilamiz. Albatta bu ko'chalarni ham, bu yo'llarni ham sog'ingan do'stlarimiz musobaqalarda o'qib, ishlab yurishibdi. Bu yo'ldan yurganlar bor, yurmaganlar bor. Yurmaganlar uchun yangilik, yurganlar uchun esdalik. Yana ana ko'cha chiqdi deganlaridek. Va yana bir narsani aytib o'tishim kerak shu joyda. Bu fototasvirlarni joylashdan hech qanday manfaat yo'q, shunchaki musofirlikda yurgan do'stlarimiz uchun olinyapti aynan. Akalarimiz, ukalarimiz uchun. Bir xil insonlar kommentariyaga fikr yozishyapti. Ushbu ko'cha yoki vardilda bunaqa narsa bo'lyapti deb yozsam, joylasam nima bo'pti, shu yangilikmi, nima qizig'i bor? Sizga qiziq bo'lmasa, boshqasiga qiziq. Agar unga ham qiziq bo'lmasa, o'zi yozadi. Bu yerga tashrif buyurganlar bor, ushbu dam olish maskaniga. Yaqinda qurildi, yaqinda, ya'ni o'tgan yili qurib bitkazib. Albatta, mehmonlarni ham qabul qilishdi sog'im. Bemalol xudo xohlasa, yozning iliq, issiq kunlarida tashrif buyurib, hordiq olishingiz mumkin. Buyurlar oldin masjid bo'lgan bu yerda oldin. Masjid. Albatta bu yerga tashrif buyurishingizni maslahat beraman, chunki bu yer o'zgacha boshqa dam olish joylariga nisbatan sifatli ham arzon. Kirgan odam biladi bu yerga. Hozirda yana ustalar ishlayapti, ta'mirlashlar olib borilyapti. Mana qahramon do'stimiz 378 tikoda ketdi. Atkanlar. Aziz do'stlar, bilib bilmay tasvirga olayotgan bo'lsa uzr so'raymiz. Aynan mana shu yer yosh katta kichiklar uchun juda ham bir esdalik. Ayniqsa mana shu soy. Mana Sardor. Sardor ket shu tomonga qarab. Bahuslu. Biz kichkinaligimizda ushbu soy katta edi. Suvi ham, o'zi ham katta edi. Hozir ulg'aydik. Bu soy kichkinalashib qoldi aziz do'stlar. Afsonamiz, bu yerda cho'milardik ko'pchilik.
Nafaqat men. Ko'p yosh kattalar ham. Tasvirga nodoxon tushib qolgan insonlardan uzr so'raymiz. Bunda hech qanday manfaat yo'q. Bu shunchaki vodil YouTube kanali arxivi uchun. Estalik. Shu tasvirlarni ko'rayotib, vodilning YouTube kanaliga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lishdan so'rab qolamiz. Albatta like tugmachasini ham bosishni unutmanglar. Ana G'ulom akam o'tib ketdi. O'z damasida. Bu yerda ham qishda juda sevinardik mana hozir. Do'mloq. Aynan ushbu yergacha tasvirlarni olyapmiz chunki bundan yog'ida hozir chet elda yurganlar menimcha yo'q hozirgi kunda. Barchalaringizga alo kayfiyat tilab, Vodilim YouTube kanali hozircha o'z tasvirlarini yakunlaydi. Aziz do'stlar, aytib o'tganimdek obuna va like bosishni unutmang. Vodilim YouTube kanali sizlar uchun do'stlar, bizdan yiroqlashmanglar. E'tiboringlar uchun rahmat.